Dahshatli MMA kanalining bugungi menyusida ertaga bo'lib o'tadigan Shohjahon Ergashev va Anxel Martinez jangi jonli efir qayerda ko'rsa bo'ladi? Magomed Ankalaev Yan Blahovichga qarshi jangni qabul qildi. Marlon Vera Piotr Yan qanday qilib ularni jangini inkor qilgani haqida gapirib berdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Video tarqalish uchun bitta dahshat like bosing. Yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'ling. Maqsadimiz 500 ming ta obunachi. Har bir obunachi biz uchun muhim. Hammangizga katta rahmat. Video AjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topovi janglar, matchlarda g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib, promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz, eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 1 million 300 ming so'm beriladi. Magomed Ankalaev Yan Blahovich bilan jangni qabul qilgani haqida gapirib berdi. Men Polsha qudrati Yan Blahovich bilan jangni qabul qildim. Bu New York Vegas farqi yo'q. Agar men hammani mag'lub qilib, 15 ta ketma-ket g'alaba qilishim kerak bo'lsa, men buni qilaman. Ya'ni zo'r bo'lish uchun zo'rlar bilan jang qilishim kerak. Men o'zimga raqiblar tanlamayman. Sen o'zingni ikkita jangingda mag'lub bo'lding va titul jangini olmaysan. Dana White seni qutqarmaydi. Mick Maynard bu bola mendan qochib ketishiga yo'l qo'yib berma. Men uni to'xtataman. Polshada 38 million xoli va bu narsa seni katta yulduz qilmaydi. UFC hamla jang qilishimizdan so'radi. Men bo'lsam har doimgidek hadib etdim. Bu ishni qilamiz, men tayyorman deb edi bo'tdi Magomed Ankalaev. Genesi xuddi bo'lsa Piotr Yan va Shon O'Malley jangi o'zining fikrini bildirdi. Piotr Yan tajribali jangchi va ma'ruslar haqida ba'zi bir narsalarni bilaman. Bu bollarni mag'lub qilish uchun siz qaltis harakat qilishingiz kerak. Shon O'Malleyda bunday stil va ruhiyati bor deb o'ylamayman. Shon kichkina bolakay, faqatgina uni takedown bilan hayratda qoldirishi mumkin. Shon O'Malley Piotr Yanni boshqa mag'lub qilish variantlarini umuman ko'rmayapman. Shonda bunday tajriba va chidamlilik yo'q. Shunga siz kichkina zo'lushkaning qilishini ko'rishga tayyor bo'lishingiz kerak deb aytibdi Genesi xuddi. Albatta do'stlar, Shon hozir chekib trenirovka qildi. Moqta bu narsa ham juda ham qiziqarli ko'rinmoqda. Menimcha Piotr Yan bilan jang olgandan hali ham xursand. Bu jang haqida nima deb o'ylaysiz do'stlar? Shuni bo'yligi imkoniyat beradilar bormi? Bu paytda bo'lsa Marlon Vera Piotr Yan qanday qilib bu bilan jangni inkor qilgani haqida gapirib berdi. Uning gaplari: "Bizga 13-avgustda jang qilishni taklif qilishdi, ammo Piotr Yan bu semiz jangni rad etdi, chunki o'sha payt u Italiyada pitsa yeyotgan edi. U tayyorlanishga va vazn tashlashga vaqt yetmasligi haqida gapirdi. Agar men senga shunchalik oson jang ekanman, unda nega sen oxirgi pitsani yeb, meni yo'q qilishing kerak emas ekan? Seni kutish uchun unchalik zo'r emassan, bolakay. Men jang qilmoqchiman, men pul topmoqchiman. Rozi bo'l, qani ketdik, hech qanday trash talk. Men faqatgina nima bo'lganini aytdim. Bu semiz rus balasiga dushmanligim yo'q, unga faqatgina vaqt yetmadi" deb aytib o'tdi Marlon Vera. Albatta do'stlar, juda ham qiziqarli holat. Ularni Marlon Vera bilan jangi ham juda ham yaxshi bo'lgan bo'lardi va bu jangni ham shaxsan men ko'rgan bo'lardim. Bu haqda do'stlar nima deb o'ylaysiz? Sizga Piotr Yan kimga qarshi jangi ko'proq qiziqroq? O'Malleygami yoki Marlon Veragami? Endi asosiy xabar do'stlar, 11-avgust kuni, ya'ni payshanba kuni ertaga ertalab Shohjahon Ergashev va men va Anxel Martinez boks bo'yicha jangi bo'lib o'tadi. Albatta, bu jangni qayerda ko'rish mumkinligi haqida juda ham ko'p odamlar so'rashdi, shu sababdan aytib o'taman. Bu jangni O'zbekiston vaqti bilan payshanba kuni ertalab, ya'ni 11-avgust kuni ertalab soat 5 ta sport kanalini yoqsangiz, o'sha yerda bu jang bo'layotgan bo'ladi. Shu sababdan do'stlar, mana endi bilamiz Shohjahon Ergashev va Anxel Martinez jangini qayerda ko'rish mumkinligi. Albatta, jangdan keyin har doimgidek dahshat MMA kanalida bu jangni muhokama qilamiz va Telegram kanalimizga to'liq jangga tashlaymiz. Shu sababdan pastda opisaniyada ssilka bor, Telegram kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yinglar. Bu yerda 15 ming ta obunachimiz bor, feyklarga adashib qolmanglar. Ertaga do'stlar, albatta ham yurtimizga muxlislik qilamiz va omad tilab qolamiz. 11-avgust kuni soat 5 da O'zbekiston vaqti bilan sport kanalida bu jangni do'stlar birgalikda tomosha qilamiz. Hammanglarni Telegram kanalimizda kutaman. Bugunga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular edi. Prosmotr uchun hammaga rahmat. Yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar.